Hürmetlik vatandaş, yana iki xil vaziyat ustida tahlil yurgizimiz. Hozir sınaq qilib mağdurğunu mağ deyi hesapda. Lekin tertipsel qalaymagan ekan, shuni qila olamdim, boshqara olamdim, boshqaramamdim, bilmayman. Hozir balam yordam qilib mağdudim birini. Siz biz tahlil qiladigan, yani iki xil vaziyat bor. Bugungi isloq 2022 yil 3 oyning 11 kuni hurmatli vatandosh. Bu vaziyatning birinchisi masalan 4 oyning 4 kunlari atrofida boshlandi deyli. Hozir tor betida ikki ayol kishi, ya'ni jungoliq ayol kishi chet elda bo'lsa kerak, ular uzundan biri kelyapti, lekin az so'zlaydi. Biri Viyu'ning jahannamisi, tor betining ismi. İkincisi Jingwen degan. Jin degan oxirgi ismi, beshida yana bir ism bo'lsa kerak, familiyasi bo'lsa kerak. Bu ikki ayol kishi, 30 yoshli ayol kishi, nayt samimiy deganimiz, nayt atrofliq tahlil qiladi. Ko'ptirib o'tish yo'q, mubolag'a yo'q, pokitdan chetnash yo'q. Hozir bu ikki kishi shunda tahlil qilib, buning ichida Viyu, ya'ni jahannama. Viyu jahannamisida Shanxay to'g'risida to'xtaldi vatandosh. Viyu jahannamisida Shanxay to'g'risida to'xtalganda dastlabda 4 oyning 4 kuni Shanxay shaharlik hukumat hujjat chiqarib, biz virus davriga kirdik. Deganda virus davri, ya'ni Shanxay yemak ichmakda yo'q. Kishilar biri og'riqning dardi, ikkinchisi qo'saq, och, tashnalik va och qo'saqning dardi. Shanxay shundoq azoblandi, shundoq tirkashdi, hukumat bilan shundoq qarshilashdi. Qo'lga elingan odamlar qanchalik bu naq maydonda ko'ramidik, lekin ba'zi odamlarni qo'g'lab yurib, tutib, soqchilar dastlashga boshladi. Endi shu qatorda Joningning nazari, yana birisi Ma Shangshinmin deganlarning, endi bularni qo'yib turganda Tayvanning ciddi paytlar, ya'ni ki ciddi paytlar torbeti, anadaki pulga qaraydigan yillar torbetidan xabarlarda. Bir hesap dedi 10 ming dedi, bir hesap dedi 2 ming dedi. Oxirgi hisobda umumlashgani Shanxay shahriga 100 ming kishilik askariy qism haydab kirdi vatandoshlar. Endi yaqin aralıqda Shanxayga chetishlik cho'ng shaharlarda, masalan Suzhou shahriga bironlik qismlar kirib o'rinlashdi vatandoshlar. Tianjin shahrining vaziyati va harbiy o'rinlashtirishini kuchaytirdi vatandoshlar. Hozir endi Shanxayga tutishadigan yoki Shanxayning atrofidagi shaharlarga tutishadigan yuqori sur'atli taş yollarının hepsi kamal kılındı vatandaşım. Maşine menişki yok, maşine kirişki yok, yük şürüşki yok, yük katla beşki yok. Muşundak bir halet geldi. Endi tünügülletin sel boşaştı deydi. Bunun sebebini onu bilgin olmaydı. Ne için boşaştı deyip bunu bilgin olmaydı. Shanxay to'g'risida xilma xil gaplar o'tirg'i chiqib, Viyu jahannamisida tunji qatim aytgani nima bo'ldi desangiz vatandoshim, Shanxaydagi hukumat hujjat chiqarib, yuqumli kasal davrida, endi boshdagi fikrimizni qaytamiz. Yuqumli kasal davrida Shanxay ma'muriyati o'zining taqdirini o'zi belgilash. Yoki Shanxay ma'muriyati o'zining ishini o'zi qilish. Mushu munosabat bilan hozir Shanxay mustaqilligi deydigan gap torbatda. Yuqorqi ishga torbat, anadan keyin yuqorqi Tayvanning ishga torbetida tilga olindi. Ba'zilarda muhokama qilindi. Bu vaziyatning nima ekanligini, sababining nima ekanligini hozir aniqlanmadik. Shuni sizlarga vaziyatning nima ekanligi yoki mohiyati to'g'risida bir ikki so'zmi aytib bera olmaymiz. Lekin shuning ishiningki vatandoshim, hayot nihoyatda murakkab narsa bu. Hayotning murakkabligini biz buni deymiz, chunqur taklab ko'rib yetolmaymiz. Hayot murakkab narsa bu. Hozir Shanxay mustaqilligi degan o'tirg'i chiqqan bo'lsa, avval chiqqan quloqdan, keyin chiqqan mingöz yomon bo'lib ketamda qanday? Bugunlardan endi hozir
virus böyle qamal qilingan shahar Guangzhou. Guangzhou qamal qilindi vatandaşım. Bu yerda qiziq va siz qiziqsinib so'raydigan bir savol shundoq bo'lishi kerakki, Shanxay shahri kasal bilan shu ofatga duchor bo'libdi. Shanxay shahrining atrofidagi rayonlarcha. Shanxay shahriga yaqin yezi qishloqlarcha, sahrolarcha, noilacha. Masalan, Sucu'nu misal aldık. Sucu'da kisel afti yok. Lakin her bir orunlaştırışını küçeyttiği deydi. Bu nemege? Bu nemege vatandaşım? Şanxay hazırmış halette. Hani sual koyun. Şanxay'da virüs tarqaptı. Şanxay'da virüs tarqallığı için Şanxay şehri qamal kılınıptı. Onun etrafında nemiş kisel yok. Fakat kesel asmandan düşkendek de Şanxay şehriga tushdi mi? Şunu bilin ki vatandaş, Şanxay Jungu siyasi hakimiyetide hal qilg'uchi rol o'ynaydigan shahardir. Şanxay Junguning iqtisodida hal qilg'uchi rol o'ynaydigan shahardir. Şanxay bugunlatin yana nima? Ta'minlash liniyasi jihatda bütün dünyani ta'minlash liniyasi jihatda hal qilg'uchi rol o'ynaydigan shahardir. Hatto VU'ning jahon nomusida shundoq bir ig'il so'z keldi. Hozir Ukrainada elishish bu boshqa bir ish. Amerika Qo'shma Shtatlari Prezident Vladimir Putin bilan Şanxay shahrida elishyapti degan bir gap chiqdi. Men buni uyimga qaytib tayyorlab qo'ygan leksiyam bo'yicha qayta sizlarga so'zlayman. Chunki mening nazarimda Şanxayning ahvoli favqulodda ahvol vatandaş. Reallikning o'zi shu. Yasayotganimiz yo'q. Subyektiv baho berayotganimiz yo'q. Biz kutmaganda reallik o'zi o'ttirg'i sakrab chiqdi. Buni YouTube'da iki cungoluk 40 yaşlar çamasideki ayallar o'ttirg'i ko'chirib chiqdi. Ondan boshqalar buni qo'shildi. Hozir Shanxay temisi, Shanxay mavzusi tor betidagi Xitoy demokratlari muhokama qiladigan alayda bir temaga aylandi, hurmatli vatandoshlar.